Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, aziz do'stlar. Demak, biz yana safardamiz. Xudo xolasa o'quvchilarim ko'pchilik biladi. Endi biz Xorazmga yana safar uyushtiryapmiz. Ko'pchilik mana ikkinchi yo'nalishimni bilmaydi. Ikkinchi yo'nalishim bu sport o'yinlarini sharhlash, ya'ni sport sharhlovchiligi hisoblanadi. O'shaning uchun biz hozir mana Toshkent xalqaro aeroportida Xorazmga uchamiz. Sheriklarimiz ham tayyor holatda turishibdi. Inshaalloh va Xorazmdan sizlarga ajoyib bir lavhalarni taqdim etamiz degan umiddamiz. Hozir ichkaridan bir ikkita videolarni ham agar ruxsat bo'lsa sizlarga taqdim etaman. Xudo xolasa sarguzashtlarimiz endi boshlandi. Dushot. PlayStation'da gaplashamiz. Yoraman. Farux. Eng klassik yo'nalaman. Farux. Shuni eshitmayapti bola. WhatsApp'larga. Instagramingiz bor? Gapiring. YouTube'ga qo'yaman. Xudo xolasa safardamiz endi inshaalloh. Sharhlagan o'yinlarimizni ham qo'yamiz xudo xolasa. Avtobusga tushmaydi bizga. Bo'ldi. Xullas, Urganch aeroportidamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Turistlar ham bor. Va endi bu yoqqa sayohatimiz Xorazmda davom etadi. Ketdi mana. O'zi bir haftaga kelyapmiz, lekin hamma yo'q yuk. Xullas. Topdim. O'zi darvozabonlarda bo'ladi-ku mana shunaqa hissiyot. Ya'ni bilishadi qanday harakat qilish kerakligini va gol! Kim edi bu? Abror Ahmedziyanovmidi? Ha! Gol urilyapti BMB darvozasiga. Rikoshet va gol. Maksim Chirchiq jamoasi qaytyapti. Ha, nima deb o'ylagandingiz? Biz mana shu yerdamiz deya qaytishyapti. 2-1. Menimcha Abror Ahmedziyanov edi golni muallifi. 2-1. Ana endi. Ana endi. Qiziqarli jarayonlar boshlanadi. BMB shturmni oshiradi, Maksim Chirchiq esa hisobni tenglashtirish uchun harakatlarni kuchaytiradi. 2. Demak, hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, 2-chi kun mana biz aytganim aynan Neftchi BMB jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda men ishlayman. Ko'rib turishingiz mumkin, ya'ni ko'ryapsizlar, kuzatyapsizlar. Xudo xolasa davom etadi. Videolarni endi to'liq qilib ololmadim. Qayoqqa borganim, nima qilganim, lekin asosiy joylarini oldim. Xudo xolasa aynan sharh jarayonlarimiz bo'ladi va buni e'tiboringizga havola etamiz. Ko'rishingiz mumkin zalni Xorazmda. Xudo xolasa yana e'tiboringizga ajoyib bo'lgan bir YouTube'da videolarni tayyorlayman. Mana bu ishimizni tugatib olgandan keyin albatta. Kuzatganingiz uchun rahmat. Xudo xolasa psixologik texnikalarimiz hali oldinda.